Qaynota o'z keliniga mast holatda tegajonlik qilgan. Pichoq degan mani buqqan darajaga borgan, tirnoq izlarigacha mani hali ketmagan bo'ynim. Aziz yurtdoshlar, bu safargi ma'lumot albatta g'azabingizni keltirishi aniq. Tasavvur qiling, qaynota keliniga tegajonlik qilsa va kelin qaynotasini qamatmoqchi bo'lsa, bu holatga siz qanday qaraysiz? Albatta, mavzuni hozir to'liq o'zingiz tomosha qilasizlar. Agar malol kelmasa, aziz yurtdoshlar, ikki og'iz fikrlaringizni kommentariyga yozasizlar degan umiddaman, chunki aynan bu videoni qaynotani o'zi ham tomosha qilmoqda. Va albatta, aziz yurtdoshlar, muborak kundamiz. Agar malol kelmasa, bir dona like bosasiz degan umiddaman, Alloh rozi bo'lsin. Eng asosiy iltimosim shu aziz yurtdoshlar. Haqiqatan ham cho'zilib ketdi. Sizlardan bitta yagona iltimosim, kelinglar kanalga obuna bo'lib, kanalda 1 million bo'lishiga jicha bo'lsa ham yordam beringlar. Sababi juda ham orzuqli bilan kutmoqdaman shu kanalimiz 1 million bo'lishiga. Demak, aziz yurtdoshlar, videoni boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Siz Maksimadiv kanaldasiz. Kanalga yengil obuna bo'lishingizni iltimos qilaman, chunki Maksimadiv kanali oltin to'ti unvoniga ega bo'ldi 2023-yilda. Aziz yurtdoshlar, xullas bu masalada ko'p gapirmayman. Sizlarga to'g'ridan-to'g'ri masalani o'zini yoritib bermoqchiman. O'zingizlar ko'rib, tomosha qilinglar va albatta xulosalaringizni kommentariyga yozasizlar degan umiddaman. Marhamat. Bu joyga taqdim etishim, mana shu oilani qanaqa janjal bo'lyapti, nima deydi, nimadan chiqayotganligini sumka qilib, disk qilib, o'sha advokatdan kerakli joyga telefonda qilinganmi? Ha? Telefonda qilingan. Ha, telefonda ko'rsam bo'ladimi? Bo'ladi, ha. Ko'rsating menga. Nimani janjal bo'lyapti? Nima janjal bo'lyapti? Shu uydan chiqib ketishlik anaqasini bo'lyapti ko'p. Mana hali men sharoitim og'ir hozirgi kunda. Xo'jayim shu 2 million so'm pul oladi. 2 million so'm pul yetmaydi. Hozir men o'zim ham bozorda ishlayman, kechqurun chiqib ketib, ertalabgacha bozorda parkentda yurib, bozorga borib, narsamni sotib, bu yoqda ham joy talash muammo, joy olish niyatida hammasi. Mana shu nogiron onam, ikkinchi guruh nogiron onam. Hozir sizlarni o'zingizlarni uyingiz bormi? Bo'lganmi? Yo, bu ikki kelin bo'lib tushishdan oldin o'zingizning uyingiz bo'lganmi? Yo'q, bo'lmagan. Qayerda yashagansiz? Adamdan birinchi ayollari bo'lgan, uni anaqa qilgan, o'sha nimaga o'tkazgan. O'sha o'g'illariga o'tkazgan. Bular uy joylari ham, boradigan joylari ham. O'sha sababdan shu yerga olib kelgansiz-ku? O'sha sababdan. O'zi kelishilgan holda qarindoshimizda biz, bularni kelishilgan holatda. Bularga qarindosh bo'lasiz. Ha, qarindoshmiz. Shunda tog'amning xotinini ukasi bo'ladi bular, qaynotam. O'sha sababli anaqa qilganmiz. Holatda kelin bo'lganman. Kelishuv asosida bo'lganmi bu narsa? Kelishuvda mana qaynotalarim o'zlari kelin qilishgan mana. Men ham televizorga yozib qo'yganman, xudo xohlasa bu anaqa uydagi janjal holatda olib chiqaman. Xudo xohlasa televizorga olib chiqaman. Hop, nima sababdan janjal bo'lyapti? Janjal bilmayman, o'sha chiqib ketdi. Siz umuman qo'l ko'tarmagansiz-ku hech kimga? Yo'q, anaqa urush holatlari, mas holatda ko'p anaqa bo'ladi. Chastkovlarni hammasi xabardormidan. Keyin mana qo'ni qo'shnilarni ham aralashtiryapti. Keyin nima dedi? Farzandlarimni qiyin holatda urib tashlagan. Farzandimni qo'llari sinib ketgan. Uni anaqaga topshirganmiz. O'sha ekspertizadan o'tgan. Hozir menga ham qo'l ko'targan. Dela to'lib ketgan уже. Dela уже to'lib ketgan уже. Bizni delamiz уже buruzikka qilaverib. Yo'q, qarang. Siz buruzikka qilib, buruzikka qilganim sababi shu uydagi anaqa bo'yicha uydagi janjal holatini qutqarishligi uchun telefon qilingan buruzikkiga. Nima dedi, buruzikka qilganda bu holatda vaynaga o'xshab janjal bo'lib ketadi. Qiyinchilik bu bolalarimni qiyratadi. Kim? Mana shu qaynotam ichadi ko'pincha, qaynim ko'proq ichadi. Video bor, bizda disk ham qildirib qo'ydim. Bu holat bo'yicha olib chiqaman lekin anaqa televizorga, chunki farzandlarim oxirini o'ylab mana shu holat bo'yicha anaqa qilmaganman, hech murojaat qilmaganman. Endi murojaat qilaman, chunki o'sha o'tib ketdi bizdan ham. Onamni urib, pichog'ini qilib, kechirib ketdim hammasini. Sudga ham chiqamiz, kechirib ketganmiz hammasini. Holat nimadan bo'lgan? Shu onamni qaynonam chiqib, to'polon qilib, ovqatlarini to'kib tashlaydi. Nima dedi? Bu yerda yashamasligini so'raydi. Holat bo'yicha bular kelishilmana qilinganda, shu
onasi ertaga bir bola bo'lib qolsa qizni qaraydi deb kelishilgan deyapti. Shu tog'alarim ham bularga uzatayotganda kasal bo'lib qolsa, mazasi bo'lmay qolsa qaraydi deb kelishilgan bu. O'sha kelishilganiga qaramasdan tog'alarim xotinlarni kelishinglar deb ketyapti hammas, kelishinglar mana shu deb uni kelishuv yo'q lekin. Qanaqasiz bilamiz? Qanaqa bilan? Hozirgi kunda urgan. Kechagunda ham uchastkaga keldi, g'irt mas holatda uchastkovoymi? Ha, uchastkovoy emas. Bular mas holatda uchastkovoy keldi, yozyapti. Uchastkovoyga qarab isqirtmani kelinim deyapti. Har xil haqoratli so'zlarni so'zlayapti. Men mani isqirtmasman deb o'zim oqlash uchun men bularga gap qaytarib urishyapman. Uchastkovoy bular bo'ldi qilasizmi yo'qmi deyapti. Bu holat bo'yicha rasa ko'p janjal ko'p bo'ladi uyda. Ko'pincha qaynanam bu onamni urib, mashinaqa ovqatlarini to'kib tashlaydi. Qo'ying oyi deyman, kelasini o'rtasiga tushaman. Bu onamni urib, urishib o'tpotga boylab qo'y desang, bu onangiz farzandim, o'sha farzandi yo'q. Qarashim kerak onamga, men majburiyatman. Bunaqa tashab qo'ya olmayman onamni. Ko'chaga tashab qo'ya olmayman. Ertalab chiqib ketaman, kechqurun kelaman. Xohlasan deuradi. Kim ko'rgan, kimgadir bir erkak kishiga pul berib qo'ysiz, 100 ming, 200 ming berib, qarz yuzasidan bersiz, o'shanga o'ynashga tutingan bo'lasiz, o'shani nikohida bo'lasiz. Hamma har xil prosta gap so'z bo'yapti, bo'tdi. Bu qayin senam 2013-chi kelgan, 2013-dan beri tinchlik yo'q. Mana shu dida-bida janjal shu anaqadan qaytaveradi. Uje sotga ham yugurib charchadim, sotga bordim, dardimni aytib, qamalsin deb bular men bu qo'shnimizni bilan urushmaganman shu paytgacha bu qo'shnimizni. Ana qilib ikkalasi teskari qilib sizni ham qizingizni mashina kelin yo'ldan o'rgandi bularni ham o'sha teskari qilib nima qilib yo'ldan o'rganganiz? Bilmam shu anaqa qaytib kelishlariga men sababchi men bekorchi emasman birov qaytib kelishiga sababchi bo'ladigan birov turmushdan ayiradigan ayol emasman men to'rtta farzandim boqishim ko'chada yuraman har doim kechasini kunduz siz keliningiz bo'ladilar mana shu holat bo'yicha ham ko'ring siz bularga qo'l ko'targanmisiz? Yo'q keling bo'lishgandan qarab chetmagan ham so'kmagan hamda masalan tog'asi bilan kelishgan narsa nima qilib tog'asi aytgan o'ligi ham tirigi ham sizniki endi mirzabayev o'zingiz nima qilasizmi mana shunchalik yordam berib qo'ydik endi ozgina qoldi eshik derazasi patolay qoldi bo'ldi shu qaytdi mana man bu birenikida man uni solida endi bunga kuchim yetmaydi hozir uni tiragim bo'lgan barda uy bo'yicha man qo'limda cheklari bor olib chiqaman taqdim etaman sizga telefonim olib chiqqan telefonimda diski ham sizlarga anaqa taqdim etaman janjal holat qanaqa bo'lib tasdiqlayotganini hozir beraman sizga hamma narsa deyotgan paytda fohishasan deydi jalabsan deydi уже kechqurun sizni qaynotangiz urganlar haqida isbotingiz bormi? Bor doktorda aytganlar haqida ham bor man sudrayapti bo'pti bo'pti syomka yo'qmi syomka syomka ham bor syomka buni oxirigacha eshitdim men kalta yeganim haqida faqat qo'y deb turibdi qaynota qaynonam lekin mani urib dabdalaqib tashlagan mani ekspertizadan o'tgan qog'ozim ham bor hammasi bor hamma narsa kechqurun kim uryapti qaynim uryapti bu yerda faqat rukshonga qoch deganman qizim tug'ma olganligi uchun qoch buyerdan qochgin degan mana shu ko'chaga полный sudrab hamma joyga sudrab mana shu bolam hozir gapiradi mana shu kichkina qizim tug'ma olganligi uchun ketgin deganman faqat ketgin deganman mana shu janjal pichoq olib kelgin mani buqqan darajaga ham borgan tirnoq izlarigacha mani hali ketmagan bo'ynimdan pichoq olib keling deyapti mani bolalarim shunaqangi deb yuradi qani tirnog'i sen ham gapirtiradi qo'shning ham gapirtiradi o'zi bizga gapiradi bilmadim odam ham kayf ota ham kayf o'g'il ham kayf mast holatda o'zi ham ichib keladi keyin mani o'sha ichib kelgan vaqtimda hozir to'xtab turing siz spirtli ichimlik istamay qolasizmi yo'q mani spirtli ichim bitta gaplashamiz xo'p janjal kerak emas bitta gaplashamiz spirtli ichimlik sababi mana shu abdulloh o'g'limda piva ichib ko'rganman piva ichib ko'rdim lekin mast holatda unaqa kelib mast holatda to'polon qilgan uchastkovoylar ko'rmagan hali ushlab ham olmagan chunki bular tepaga shunaqa deb ustimdan yozgan paytda unaqa holat yuzasidan har kuni ichasizmi yo'q unaqa yuzasidan biz ushlab ko'rmaganmiz bu kelin deb javob bergan unaqa mahalla nimasi bilan uchastkovoy bilan shunaqa deb javob bergan faqat man mehnat уже qo'lim erkaklashib qarang siz qaynotangizni ichadi deyapsiz qaynukangizni ichadi deyapsiz siz ham ichib zo'ravonlik qilib man ichib kelmayman zo'ravonlik qilib
uydan chiqib ketishimni so'raydi ko'pincha. Onam jinniligini ko'pincha yuzimga soladi. Jinnini qilsan deb kamsitadi. Bu holat bo'yicha men hech kimga naqa murojaat qilmagan, chunki qarindosh urug'imiz bo'lganligi uchun men murojaat qilmaganman hech kimga. Onamni ko'p bora telefon qilib, uydagilarga aytganman, olib ketishini so'raganman. Shunda tinchib qolar deganmiz. Jo'natganimiz ham tinchlik bo'lmagan lekin. Jo'natganimiz tinchlik bo'lmagan. Kecha mana mana shu qiz hammasini uyushtirib, mana shu qaynsinim uyushtirib, o'sha qarindoshimiz hozir kelgan qarindoshimizni uyushtirib, baqir chaqir qilib uyda sudda meni qamamaganligini hisobga olib, ular menga ishtirof solib, to'rtta farzandimni inobatga olgan nima? Nimani uyushtirdilar? Ular uyushtirib, nima deydi, qatkadir murojaat qilamiz, sudyani ustidan anaqa qilamiz, arz qilamiz deb janjal bo'lgan holatda onam kasallari nima qilib, tutib qolib, mani qizim telefon qilishdi, Ruxshona telefon qildi, oyi tez yetib keling, uyda yana to'planyapti, chunki advokat tashlab qaytib kelgunimcha yana to'polon bo'lgan uyda. Kelsam qizimni otasi urgan, boshiga urgan, miya chayqalish berdi, skrafkasini olib chiqib, telefonchida turibdi. Miya chayqalish berdi qizimga. Men uchastkoviyga aytdimki, otasi bo'lgani uchun men kechiraman. Mayli urgan bo'lsa urgan, otasi u. Men uni kechiramanda, men uni kechiramanda. Keyinchalik ertaga otaning orqa otasi bolasining orqasidan qamalib ketgan bo'lmasin, 15 sotkaga qamaymiz deganligi uchun men bu narsani rad etdim. Bolam miyasi chayqalgan bo'lsa ham, mazasi bo'lmagan bo'lsa ham, doktorda yotib davolanib chiqdi hozir. O'zim ham davolanib chiqdim. Meni ham urdi dedingiz. Qachon bo'ldi bu holat? 2013 yildan beri kelgan yildan beri mana shu 7 yil bo'ldi. Kina ham unaqa, kina ham unaqa gap talashuvlar, uyni oynani buzuvradi. Artmagan, yo'q, anu. Bank yopadigan bormi? Bank yopadigan misrob xolas. Yopadigan. Aytdim sizga, ha, o'shani talashib. Mana bo'lib o'sha mana mana shu ishlarni tepib, tepgan joylari bor, urgan joylari ham bor. Syomka qilinganmi? Yo'q, syomka. Men bularga o'xshab syomka qilmayman. Nima syomka? Men syomka qilganim sababi. Chunki mening uyimda telefonimdan odam oyim olib bularga o'xshab qiz bu yoqda o'zlari urishadi-da. Qizlar mundoq rasmga olib syomka ol, Ruxshona ol, eshitayotgan bo'lsangiz qizga oldiradi. Ol, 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 rasmga ol. Mana adam oyim urayapti deydi. Ol, ol deydi. Mana shunaqa tuhmat qiladi. Mana adamni ayir tiqqan payti ham bo'lgan, biz mehmon ketganimizda janjal qilib ukam osgan payti ham bo'ldi. Ukam osgan payti ham bo'ldi. Uchastka o'yla chora ko'rmadi unga. Ukam borib, mana meni bo'ynimga shiram, mana mana shunaqa ichib olib. Nima nima qilishgan? Bo'g'gan, nima qilgan? Xalatamni olib kelgan. Ipda osgan, daraxtga osgan. O'zini. 02 qilgan deb aytdimi sizga? Shunaqa mana shunaqa bo'lgan. Ukamlar osgan paytida ham bizni ani sudga berib, sud ko'ramiz deb aytdim. Faqat bular tomonini ko'radi, biz tomon arizamiz qabul qilmaydi. Mana shunaqa ukam osdi, mana shunaqa qildi deb aytganimda chora ko'rmadi. Aytdim, irarlashmaydi, faqat mana keyin bozorga ketdim deb faqat mana shu 02 kunni ishimni mashinaga shuna hal qildim. Baribir farzandni bilmasdan urib qo'ygan bo'lishi mumkin. Shuni atkaz qilib arizamni shuni xo'jayinim ikkinchi marta narga bu bo'lay bo'lib chiqqanimizda farzandlarimiz bilan yaxshi yashab ketishligimiz uchun uzr so'rasa shuni men yopti-yopti qilaman deb anaqa qildim. Dalillarim, qog'ozlarim hammasi qo'limda. Kaltaklanganim haqida ham doktorda yotganman ko'p bora. Men videoga olishga sabab nima bo'ldim? O'sha majbur bo'ldim oxirgi paytlari. Bu ariza. 12 yil buni mahallaga yozgan ariza. Bu men banaqaga tarqatganim, o'sha portalga ham ko'p bora telefon qilganman janjal bo'yicha. Nimaga ham ko'p murojaat qilganman. Buruzkiga ko'p bora murojaat qilganman, ichib keldi. Meni uryapti, bolalarim tinchini buzyapti, qutqaringlar deb telefon qilib qayta-qayta uchastka o'ylangan telefon qilganman, lekin bittasi ham kelmay, o'sha janjal tugab bo'lgandan keyin, kalta yeb bo'lgandan keyin balse tushganimizdan keyin o'sha holatdan keyin yetib kelishgan ular. Uchastka ular. Hop, video bor deb o'tdi. Videoni ko'rsating menga. Orqali ishlagandan keyin orqali kim bo'lib turishyapti? Qaynam, qaynam ana qilyapti shunday. Qaynam, qaynam to'polon qilyapti. Bu ikkinchi marta urmasligi uchun qaynatam bularni bosti-bosti qilish uchun oyoq qo'lini boylab, bular ham oyoq qo'lini boyladi. Kechagina menga telefon qildi qaynsinim. Xo'p, bu yerda siz urushmayapti-ku, bu o'zaro janjal-ku bu. Mani kelib urmoqchi bo'lganligi uchun bularni oyoq qo'lini boylab, har gal oyoq qo'lini boylab, oyoq qo'lini boylab, har gal biz bosti-bosti qilamiz. Nima bo'lgan u yerda? Bosti-bosti har doim ayol boshim bilan hal qilganman. Nima bo'lgan u yerda? Endi o'g'lim ichmagan paytda bu ham aralashib qoladi. Aralashmayman, meni o'ldirmoqchi bo'lib, meni
o'g'illarim hammasi arqonni mashina ichidagi janjal qolib bo'lsa bu. Qarang, opa. Diskman kerakli joyga tarqataman buni. Mashq xonadonda bo'lgan narsa bu. Mayli, tarqatsangiz, tarqatmasangiz, men undan ham yo'q. Prosta bo'ldi, o'zaro janjal bo'ldi. Mana siz bo'ldi yo'qsiz-ku. Mana nomini eshitdingiz siz, aka, otingiz kimsiz? Qizlari zaps qiladi, aka. Qizlari zaps emas, o'zim qilganman buni. Yolg'on gapirmang. Ruxsonani o'ziga necha marta zaps qildiyotgansiz? Quloqim bilan eshitaman, keling. Eshiting. Ben urmoqchi bo'lib kelyapti, men bu ish kelyapti. Ne bo'pti? Bo'ziga pichoq tortishman deb, zo'ravonlik qilyapti. Biladi zo'ravonlik, xezeling, yomon gaplarni gapirgansan, sen men ish turibman, men so'mpa turibman, meni urmoqchi bo'lyapti. Unaqa narsani gapirmaganman, men faqat so'mpa turibman. Allohdan qo'rqing, choy keltirmay Allohga. Xo'p, qarang. Har doim uchastkoy bilan sudga chiqamiz. Sudga chiqqandan keyin mana bitta erim turadi, mana bitta farzandlarim turadi, mana bitta qaynatam turadi. Qaysi biriga qarashni bilmaysan, mayli. Kechiraman, shu yerda yashayman-ku, baribir deydi. Uchastkoyga aytadim, Matlib opa, kechiruvning, keyin o'tda siz yashashingiz bor. Ertaga yana sizni qamalib kelaman, nima qilishim mumkin? Uch marta qamalib chiqdi, 15 sotkadan o'tib chiqdi. Kelib turib, sotkaniga emas, uchastkoyga qarshilik ko'rsatganligi uchun 15 sotka. Dalil turibdi, keyin ayiz, sifat dalili. Sifatda tuhmat qilmay, yozyapti hammasi, tuhmat qilmay. Gapirib olayman. Haqiqat bor, haqiqat. Yolg'on gapirmang. Yozyotgan bilib turibman, gapirib olayman. Men mana shu uy xonadonni kim ko'tarmaganligi uchun mana shu uy. Mana hammasi, men delani ko'tarib, hal bu yer delani ochib ko'taramiz. Ko'taramiz delani oxirgacha ko'taramiz. Hammasini yolg'on gapir. Xo'p, bitta-bitta gapiramiz. Bitta-bitta gapiringlar. Bu holat bo'yicha men uchastkoyga ha deb telefon qilaman, ha deb bir uzuk qilaman. Aka meni qutqaring, aka meni qutqaring, onam urib tashladi. Bollarim qiyralganim uchun men bir uzuk qilaman. O'zim kalta yesam ham mayli, kalta yedim necha martalar, mayli, u o'zim ko'taraman. To'rtta bola chirillaydiki, eshitdiz chirillagani, chirillaydiki, o'sha qochishga joy topolmaydi. Mana bu qo'shnimiz o'sha teskari bo'lgan, bu qo'shnimiz jonga tegib ketdilaring o'sha bir-biring bilan urishib. Eshigini taqillatadi oyim. Qanday qo'shnimiz? Eshik taqillatadimi, u chiqmayman dedi o'sha. Nima qiladi? Orqadagi qo'shnimiz, yaxshi qo'shnimiz, u qo'shnimiz. Matluba xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi dedi. Abu chiqib qo'shnimga qaynanam chiqib turib, kelin bozorda fohishalik qiladi deb gapiradi. Ular noto'g'ri o'ylaydi mahallada. Keyin kim ko'rsangiz mahallada eshitaman. Qaynatam haqiqatdan menga gapirgani rost, teyishgani ham rost. Nima degan? Mana go'zalimsan dedi, shakarimsan dedi. Men tuhmat qilmayman, xudo bor to'yibada to'rtta farzandni onasiman. Mana jinni onam bor, ikkinchi guruh nogironi. Aytadiki, sen yaxshi ko'raman, sevaman. Hozir ham uborka qilganimizda rasm topdik. Rasmni ko'rib tomosha qiladi. Biz bilmaymiz sababi nega. Men kasallikni bo'layman bu narsani. Qanaqa rasm? Mana o'sha mana tushgan rasmlarim. Mana rasmlarimni tomosha qiladi. Olib chiqadi, ko'rsatma qiladi. Bollarni bahona qiladi, bollar tashlab ketdi deydi, boshqa qilib ketdi deydi. Mayli anaqaman, keyin ayoli bilan ko'p yashamasligini ko'p bora menga ta'kidlaydi. Men xotinim bilan yashamayman, birga bo'lmayman deb gapiradi menga. Men tuhmatda emasman, o'tib ketdi o'sha 12 yil bo'ldi men o'sha. Ajrimga ham o'sha arizaga tashlaganman o'sha nimaga? Nima? Alimentga. Plastigini xo'jayinim olib kelsa, plastigini yeb qo'ydi, plastigini yeb qo'ydi. Butun qarindosh urug'larga telefon qiladi. Men to'rtta bolam bilan chirillayman. Plastikini o'g'irlab turib ishlatgan kunimiz bo'ldi xo'jayinimni. Kecha holatda biz aliment yozganligimiz uchun kecha plastikni qo'limga berishdi. Men yolg'on gapirmayman. Qo'limga pul bermasang, yo'l plastikini. Mana meni uyim, qo'limda chekim bor, meni uyim o'n tomonim ketdi deb janjal qilaveradi. Meni minnat qilaveradi qilib berganini. Menga lekin hech kim yordam bermadi. Mahalla komiteti 20 ta dona shipper berdi hokimiyat tarafidan. Meni xotin-qizlar anaqasiga temir daftarga qo'yib, 20 ta dona shipper bilan 20 ta qop oq narsa berdi devorga qilishga. Bu uyni men ko'targunimcha o'zi dabdalam chiqdi. Tagini karantinda qildim. Ayol siz ko'tardingizmi? O'zim ko'tardim. O'zim ko'tardim. Chaqirib yig'ling-a. Bu o'zicha mashina qatdi. Ta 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 men gapiraman. Sevaman sen duradim. Kim aytsan? Siz eshitdim. Bularni to'xtatib turing. Uchirib tur. Bu mashina 2018-yil. Men haqiqatni gapiraman. Hozir siz eshitdim. Hozir siz gapingizni eshitdim. 2018-yil ukamni qizini uzatdik. Kumushkan, parkka turgan Kumushkan degan joyiga. Keyin o'sha yerda bizlar endi qo'ylar chaqirib qilgan, ota chaqirib qildi. Qizlarga to'ydan vaqtliroq qaytdik. O'sha kuni mening mashina ham urib ketdi. Shunda mana ukam yuringizlar dedi. O'tirib keta qolasan, akalarim bilan deb aytib qo'yaman, uchinchi o'tir dedim-da. Namoz eshigini shunday yopib qo'ydim, orqamda jugulik kelib qoldi. Siz ham turiblar, avariyada nima ketdi, takidim. Kim bir mahalga qarasak, ko'zim olsin, qo'rqonada yotib.
Ya TikTok demek netler ama. Yani anca mal 2019 yılı 2020 yılı. Bu uşakın tuğda işte kiyo tokalarını tanış koygandı. Birbirini yaktırıp baktı. Ki ma bunu bize hiç kim bilmiyordu. Ki ma bazadan tofakan pullayan sekin sekin yuva bulurdu. Mana 10 milyon manga yüzünü makrasandın da kış geldi. Hatının gibi verip koydu. Ki ertelerin kış pişkigenlerden açık verip duraşılardı. Bu açıktı da. Mahalle komiteti gibi verip koydum adamı. Akop dedim, mahalle komiteti gibi koydum, mahalle komiteti sorardım. Gününün sizge verip koygan erken 10 milyon kış pülüm diyorum. Kuday tabi aklımda etmeyin dedi, hiç kimse bir pül vermedi. Kim? Uçaz köyü verdim dedi. Uçaz köyü gelin bir yerde. Kim uçaz köyü geldi de, Utkır diye anladı, ya anı. Utkır, Utkır. Utkır anlas, anı deseydi. Sen geldim, gelin pül verip koygan erken dedi. Kış bulundum, ya duyardım, ben duvarsızdım, ben de şunçerim akıldım, ben bitiyorum bana. Ya bu kızı otka var, topşırdım dedi. Ya kızı otka yedim, ben baramadım da. Ya karasak, bu şey, ukuldanım, yarını yok. Üç maşına kış geldi. Ya bir tanesi ki kapıda zakas kılıyordu, kildi de nakt kulbesi veriyorum. Ya opçuk benim istedim, kış bulundum. Ya kulu yok iken de ok gitti. Ya oğaynımla yaklaştım. Bu kılı kış taşırken. Ya oğaynımda yüzyılda pişken kış var dedi. Uşanlı dedi, bayılır, yanvar oraya geçip ısı yanında bir tıramen sağ uçan dedi. Ki uyan, bulayan, mayna dedi, at geldi, arkadaşlar ustalarına at geldi ki ustalarına böldü. Üçü, bana Sintiyabır o ay, şu August ayını yıkamalar bu koyun, bunların maytabı olarak ne payta bu kaldı. Yani şunda ona bana öz üçten tutasını sat var oldu. Ki yani git, bir katlı böyle tıkanıyor ki Mayıttı ustalı yığılıp durdu değil mi? Durda pulunu top verirsin. Bu gözüm top veremem dedi. Kim? Ağam malı satamızdı budum. Satmıyordu valları, nevralları çağırdı. Mayıttım satamazsam çıkartta pulum yoktu. Doğrusu da. Bu peyde bir tane pulum yoktu. Şenlerim son mağalamadı. Kim kuzumu çıktı. Ağam mahalle komiteye mayıttı. Durda sat inaydı. Yerinde mal bitkinçi nasıldı. Üçöz köyleme rüşap etti. Rasıl üçöz hiç kimde boysunmadı bu. Satmıyorsam kurvaldı. Kim? Darkandan kısa falan çakardı. Vaksayında da sigir bölerdim, anladım, sütü babını çağırdım da 6 milyonu sattı. Gel, dudadı, sütüle etti, dudadı, kendinize pul vermeyin tırayın dedi. Özizden alanınızı bulup dedim da, o zaman ortası, uyu kap kat oldu da ortaları, bitmiyor. Gel, o şeyden terör oldum, ben pul manı özüm tuttu, ekkenliğimi veremem. 5 milyon verdim de, gel, karısa, bunlar mektabı yaklaşıp aldı. 1 milyon kalıyordu, 1 milyonu mal, nevrale geldim, mektabı kendine veresem dedim de, ver var. Onam ham so'rov javob qilinglar, keyin men uyni ham taqdim etaman ko'rishlarini, televizorda ko'rishini xohlayman. Hamma xalq ko'rishini so'rayman. Qo'limda chekim bor. Onam ham so'roq qilib u yoqni ko'rsalar, keyin qo'ni qo'shni nima qilarsan, men ham ishimga boraman keyin. Bola chaqam boqishim kerak, bozorga boraman. Ketyapsizmi hozir? Hozir onamni so'rov javob qilib olinglar, keyin bolamni uyimni taqdim etaman, so'ngra uyimni. Ketyapsiz ketyapsiz bulardan so'rab olamiz o'zingiz. Hozir men uyimni chiqib ko'rsatsam bo'ladimi, taqdim etsam bo'ladimi, keyin so'rov javob qilaman. Shotda to'rtta farzandim bor. Shotda misoli mana qilganda kelin harakatimni qo'ygan degan uchun mana mashu mana dinamit 2013 yil sut qatib sotib, og'ir bankalarni ustani ko'tarib, shuni men baland qilib mana turbalar qo'yib, chiroyli qilib 27 metrga, bu yog'a 7 metr hammasini o'lchab o'zim anaqa qilib bo'yaman. Shuni ko'tardim, shuni qildim tangini. Buni keyin bu uyni uchta xona qilib o'zim bichib, karantinda mana bu tagini akalarim kelib, tagini qilib berishdi yordam yuzasidan, ayomda ishlab er xotin 2 million so'mga tagini qildirdik. Uyga kelgan paytda, uyni ko'tarishga kelgan paytda shotdan qutulish uchun janjaldan o'sha mana buni qilgandan keyin kuchim yetmadi buni ko'tarishga. Hammamiz o'sha qaynota qaynonam ruxsat berishdi, shotga men bo'lay bo'lib chiqib ketishimga ruxsat berishdi. Buni 13 metr qilib uchta xona qilib ko'tardim. Pishgan g'ish aralashtirdim, o'zim orzu qilganimda pishgan g'ish qilaman deb ana qilardim. Mana zinalarimni ham ustalarga qarz quruz qilib amallab yo'lini qilib berdim. Mana shag'al bilan ikkalasini ukam olib kelib tashlagan, to'kib tashlagan, yordam bo'lsin abshir sizga deb adamni sinilarini bollari begona aka ukam yo'q mana shu adamni birinchi xotinidan o'g'li bor, u o'g'illi farzandi borgan bo'lgani uchun yer o'tkazib bergan unga onamni haqqi yo'q, biz talashmadik, boshqa qilmadik shu qaynatam uyga olib kelib yashayapman. Hozirgi kunda uchta xonani ko'tarib, men bir g'ishlarni olib kelib qildik. Men bir tomga kelganda, men bir tomni nimasini bitta teray, bitta teray bor edi. Qaynatam menga yordam bo'lsin deb farzandi uchun mana shu teray berdi. Terayga bitta terayga shuni tomi bitdi. Shipirga kelganda 4,5 millionga parkentdan
qarz olib, kechasi chiqib ketib, qaynanam meni sotladi, 109-chi bilan sotladi. Bu ko'chada fohishalik qilyapti deb sudyalarga taqdim etdi, meni fohisha deb taqdim etdi tuhmat bilan. Shunda qaynatam ikkalasi urushgan, bir-biri bilan yulishgan. O'shanda yuz qismi shilingan bo'lgan. Yuzini shilgan holat bo'yicha meni 109 bilan sotladi. Men tushunmadim anaqaga, qonunga tushunmadim. Bozorim qilib yurardim. Bozorda ishlab yig'ib. Ana opacan bigiroqdan bigiroq hal ishlasin degani yo'q sizga. Men onam kasal. Kasal. 13 yildan beri shu shoqqa 13 yildan beri. Men qarang. Ishtasim kering. Men asarim o'zi to'polayotgan. Hech kim gapirgani yo'q sizga. Hech kim gapirmadi. To'polayotgan. Quvlab ketadi o'zida o'zini ichsan. Bal to'polayotgan. Shuna gapirdi. To'polayotgan. Men mahal qat gapira olmayman. Shuna shuna ham kasalmi? Kulayotgan. Ey, yolg'on gapirmang, kelmay unaqa maqsadli qilib. Ertalabgacha mana shu mojaro bo'ladi. Endi quvlab yuradi hammani. Xo'p, sizlarning maqsadingiz nima? Maqsadimiz bu yerdan chiqarib yuborish. Chiqarib yuborish. Chiqmayapti mana uy suv bersak ham chiqmayapti. Men bularni ajrasin demayapman, to'rtta bolasi bilan. Aytdim boya sizga ham o'sha yerda. Bu yerdan chiqarishdan maqsad nima? Bu yerda janjal bo'layotgani haqiqat. Bo'lmaslik, bo'lmaslik. Men ota-onam tinch yashasinni xohlayman. Prosta chiqib ketsin deyotganingiz yo'q, janjal bo'layotgani uchun shunaqa bo'ldi. Mana shunaqa janjal bo'layotgani sababli. Yo'q, bu yerdan chiqsin nima? Necha marta onam kasalku, onam mana shunaqa jig'iga tegib, asabini buzib. Mana o'zini boshini o'zi yordirasin. Ko'rmaydi, masalari yo'q. Qo'rlab, itarib, hozirgi kunda. Kim itarib? Karillab gapiryapti, men o'tgan paytda mana shu zinalardan dumalatib yuborgan kunlari ham bo'ldi. Onam yonini olib, senga qarab gapir. Sen gapir, jalab. Onamni yonini olib, o'ziga qarab gapiring, men sizga hali gapirmadim. Onamni yonini olib tushgan kunlarim ham bo'lgan. Onam deb ham janjal bo'lgan kunlar bo'lgandi. Ana, mahalla xotini gapirchi, mana shu kelin degani berib shu xonadan. Siz kim bo'lasiz? Biz qo'shnilar mahalla qo'shnimi? Bular qo'shnilar tushunmaydi, uyimda yashab. Bo'l, hozir bitta-bitta eshitamiz. Baqir chaqir kerak emas, bitta-bitta gaplashyapmiz hamma bilan. Nima bo'ldi? Yo'q, nimaga bu xotinga yomon qaraydi? To'rtta bolasini shu xotin boqib o'tiradi kuni bo'yi mana shu. Qo'lini qarab, ovqatini pishirib boshqa qilib. Onasiga ham qaraydi. Nonsapasiz, nonsapasiz ovqat qilgan paytda biz bitta qozonda ovqat yemaymiz. Nonsapa gapiryapti. Siz ovqatini to'p tashlagan sumka bor menda. Men shu ayol to'p tashlaganlik haqida sumka bor menda. Onamni chiqishtirmasdan ovqatlarini to'kib tashlab janjal holatlarini chiqargan. Qarang opa. Siz ayolsiz, siz unaqa ish qilmayapsiz. Mani qaynanam shunaqa ish qilyapti. Ovqatlarini to'kib tashlayapman onam jinni deb. Jinni deb to'kib tashlayapti. Jinni deb. To'xtatdi menga. Men hozircha sizlarni qilayotgan ishingizga asabimni uzib. Onam parkatda, tilanchilik qilmadi. Siz oyingizga qarang. Xabaringiz bormi? Eshitasizmi? Oyingizga qarang. Hamma bilan bitta-bitta gaplashyapmiz. Jig'iga tegma, jig'iga tegma. Senga qara, ko'rdinglarmi meni haqorat qilmasin? Onamni haqorat qilmasin. Onamni qaz gapirmasdan kasal bo'lib, qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Men shunga praktika olib kelyapman. Meni beva holim bilan boqaman. Men boqaman. Sumka, sumka praktika tashlaysiz. Oxirgi marta shakalni jo'natib bergan. Yo'q, siz haqingizga shakalni bergansiz. Bozorda. Mana mana shu xotinni ko'rib, mana 02 bo'ldi. Yana 02 bo'ldi. Mana gapirishda xoli bo'lmay o'tdi. Tepib matkasini ko'chirib qo'ydi. Operatsiyaga yuragi yaramay o'tdi. Kim? Mana qo'shnim. Mana kelin. Mana kelin. Allashmang bizni xonadan o'tkazmagan. Sud egmaganman. Oddiy ishtirok soplar. Operatsiyaga bir kun qolganda yuragim infarkt chiqarib, mana pavtorniy hayajonlanish mumkin emas. Mana shuni qilayotganlik 18 yilmi? Ne şu keldi? 13 yildan beri shu qoldi. Qo'shnim yonni olsam, mana aytdor, uchastka o'yinlarga kelsa qo'yib qo'ydim deb, menga uni yoqaman deb kecha onasidan qasha. Qasha yig'ib, men endi qanday yashashimiz kerak? Qo'shnim 4 qadam joyda chora ko'rmadi. Hech kim chora ko'rmadi-da. Keladi yozadi meni. Kasal holimcha bordim, mayli. Shunchalik jabrlanuvchi bo'ldim. Yo'q, biz qaytaga buni urganimizmiz, tuhmat qilganimizmiz. Mahalla komiteti turibdi. Yordamchisi turibdi. Uchastkavoy turibdi. Shu ahvol bo'ldi-da, sudya bizni nohaq qaror chiqarib chiqarib yubordi. Bitta
qanaqa bolasi borligicha qamamayman deb chiqarib yubordi. To'rtta bolasi. Sizlar bilan politsiyadan qog'oz qo'llab borgan ekan. Men gaplashdim. Politsiyadan va shahardan mana mana mana. To'rtta siz bilan gaplashdim-ku. Professor Shavirov qo'lida operatsiyamga bir kun qolganda mana atkaz berdi yuragi sizingiz infarkt bo'lgan, siz qopqa qatta bo'lgansiz dedi. O'sha kunga 20 kun voqiyada men hushimdan ketganman. Kegan skoriyi menga yo'latmasdan samma chaqirgan skoriyi kirding deb skoridagilar olib olishdi. Fertchertlarga qo'lqimiz menga bir tashqi qo'yib bir hech kim qaramadi eshigini tegida yotdi. Gapimni eshitmayapsiz-da, hozir sizni eshitdim. Ona bolani ketkizib olamiz, to'rtta bolasini detomga beramiz degan gap so'zlar bor bo'pti. Senga hozir nima haqqi bor shunaqa deyishdi? Detomga berishga nima haqqi bor? Ustidan to'rtta bolamni zo'rg'a boqib qotdi, ko'zlarim sizga boqadi, yerim qarashmaydi. Plastigini hammasi Endi buni faktichki bu o'qitiroq qolgan ekanda biz bilmagan. Mana bu oldingi mahalla komitetlarini ham posbonlardan ham so'rang. Mana shu yerda qonli oqqan. Mani uyimga qonlar bilan mollarim bekitib o'tirganman. Bu hammani qo'llarini sindirib qaynanani. O'shanga majbur bo'ldirman. Yo, onasi yoniga. Kim bilan urushgan? O'g'li urib tashlagan. Bas Bu kelin ertalab ketib kechqurun 9:10 da keladi. Ko'rgani. O'sha qatta ona qilib beradi mana. Kuni bo'yi bolalarga qarab yo onasiga qaragan qotir. Mansa qara, onasini ras yaxshi ko'rar ekan. Tilamchilik qilib park atroyoniga nima yuboradi? Har kuni borib keladi. Men o'kam, mana kelasiz. Siyib o'tirsam, shuncha qarab o'tirdim. Davlat ishxonasi ishlab, yana boshqa ustachilik qiladi. Ikkinchi ishi. U 1 so'm pulini qo'liga olmaydi. 1 so'm pulini ota-onasini dalcha ko'rib, men uyga keladim, ikkita non ko'tarib kela olmaydi. Plastik so'migacha keyin ham olmaydi. E, o'qishni qarar unga. Atan qilmas. O'qishni qilmas. Hayır, kerek emas, hey. Ama o değil. Ama o değil. Ama o değil. Şimdi ovkatımız geçen akşam başlarına yorup, kankalı bana nasıl kalat, bize bana başlandı. Ya kim vurdu? Bana uzun yürüdü. Uzun yürüdü. Uzun yürüdü. Hayır, yakalı. Uzun yürüdü. Abi, mana sizlarning kelgan holatingizda mana hamma yig'ilib, mana kelmasa sevmaydi mana shu. Baqir chaqir qilib mana men ikkalasini yomon ko'ryapti onam hozir shular holat. Har kuni mana shunaqa kelib odamlarni boshlab kelyapti. Mana chaqirdim sizni. Mash qolib mana mash qiz har kun keladi, bu ayol ham har kun keladi, uni boshlab keladi, uni boshlab keladi. Janjal to'polon har kuni bu. Mana shu yerda ikki marta mana shu to'polon qilib, mana shu onamni jinnligini jinno deb jig'iga tegib mashina qiladi. Sanlaring yindi. Tinchlik bor. Ammo sen yanda qotib qolsang, seni mayli rozi bo'l. Mashina ham hamma mana pishirgan onam pishirgan ovqatda. Uyda bir tinchlik yo'q, ovqatni har kuni to'gan. Bular ovqatni buvimga bekitib qo'yadi, buvim tuhmat qilib sandug'idan yedi. O'sha kuni o'zi qo'lini sindirdi. Aka, buxur degan. O'zini tuhmat qilib, oyimga tuhmat qiladi. Buqul qarsin dudan rasmlarini olib, tuhmat qilib, onamni jinniga deb xoqsha qilib teshib otadi. O'z ko'zlarimiz bilan ko'rganmiz. Hech qachon onam teshganlarni hech qachon kechirmayman men. Onamni yaxshi ko'raman, buni yomon ko'raman men dudamni. Buram ichatda oyimga o'sha kuni janjal bo'lganda sandalda qanaqa qo'ygan sonlarim bor. Siz gap o'rgatmang, o'zi gapirib bersin bo'ldi. Gapiray. Sonlarni ushab teshib anaqa qotgan bo'lgan. O'pir. To'xtab turing. Sportdan bormi o'sha narsaga sportdan bormi? Qani sportdan? Qani. Teshganlar rasmi murojaat qilgan uchastka bo'lishdi. Ariza yozganmiz. Hal qilmayapti. Uyimizga keladi, ketadi. Keladi, ketadi. Ariza yozadi, bo'ldi bizga. Hokimiyat qayerga qarayapti?
Hakimetken borganın ya, toptalayın bunu. Hakimetken bordi, yıkılıp bordi, yordam kılmadı bizge. Kana kodan bile. Biz kınayıp yürüp uyuyumuzge eşi derizi versin, çıkıp getirin. Odamızı bize, molumuz masum. Bunu tıkmat kılıp ondan kalan, uğradı uşakını vurdu. Kasalını kuzdurup ikinci kurum dörgünde oken. Bunu eğer kasalını kuzdurmak bulan keçirmeyi ben çıkacağım. Odam benim ben kuattı odamge. Kün verme yaptı odamge. Kattım kim durgeyi karız bozuk pülüm verse o dudam. Kançı sana tıkmat kılıp dudamı ona kılıp. Oyum kıyap sıkıldıran her gün oyum yıkılıydı. Nazas koçum. Kamera. Nima jaja qildi? Uxtashaningkini? Ha? Uxtashaningkini? Urani yo'q, uyiga ketibdi. Ana ko'rdingizmi? Yo'g'on bir birsa aytdimi? Muqir bayaqki, to'g'risini ayt, yetim. Begnoqni begnoq ana qilib turgan ekan. Endi eshigining yoniga yaqinlashmasimdan. Yopishib yo'q. Uxtashadi. Ha, urib tashadi dedi. Mana o'tkir ekan, grunki qo'yib. Adovassan. Ana otaman, orqamdan yugurib. Kenan men yolg'on gapirmayapti, Kenan. Qatizga urib qani ko'rsatingchi. Bo'lana qayirib, o'tirmang. Otiga yo'q, qo'shmoq qaramang. Hajana. Kel shoqirga hamma. Voheman. Alayna barista. Ochsaniya foydalanaman. Qarab. Otiga bu yoqqa mana qiling 02 ni. Jonimga tegib ketdi shunda, bori. Yozur, yozon. Men mana anaq qo'ysalar, yozur, yozon buni qilaveras. Salaman ustimdan. Bitta sharmanda bola. Men hozir gaplashdim. Telefonda gaplashdim. Biz ertalabdan beri gaplashamadik bu kira bilan. Zayir gaplashayotganingizni bilmadim-ku, men hozir telefonda qilib gaplashdim deyapman. Qancha yurdi ertalabdan beri? Mayli, ayb munda tugagandir yig'ilishinglar. Eshting, mahallaga bordi. Mahallari ana hokimiyatda mahalla ayoli bordi. Nima nima qilishim kerak? Sudga borish kerak, qochib ket. O'sha vazifasi, boshqa odam vazifasi bor. Nima? Chora ko'rish anaqasi. Men aytdim, videosini ko'rsatdim. Nega bu bunaqa? Nega chora? Uyami? Yo'q. Uyimga nima qilib olib keldinglar? Hammaga sokmaga, men uyimga chaqirdim. Eshitmadim. Bola.
Kecha buni tug'ilgan kuni edi. Xolajon, kelinlarga. Kelini qadarganlar. Aynan, jinoiy ishlar bo'yicha ish ochilgan. Uni bizlar emas, uni tergovchida ish. Men yo'q, men yo'q. Bu olib kelayotgan. Nima uchun xabarim yo'q? Xabarim yo'q. Mana bu bola tug'ilgan kuni kecha chaqirdim. Hozir bo'tda kelib janjal qilsin. Mana. Qani bola? Zo'qini o'tkazdi. Chiqqan yo'q. Ana yig'lashdi. Olib ketdi. Olib ketdi. Olib ketdi. Sizlar o'zingizlar mana bitta aniq gapsizlar yo'q meni bilganingiz. Yo'q yana nima? Sizga gapirmadi, o'tkira kelgan. Yo'q, men sizni nomingizni sotmadim, o'tkira kelgan. O'tkira kelgan, sizga gapirmadi. Mana sport dalilim turib, qani? Sport dalilim turib, telefonimda turibdi. Sport dalil bilan ish qilaman. Mana qizim olgan kuni bari. Nima yolg'on gapiradi? Qo'yib ber. Mana bu video nima bu? Bu nima bu? Bu mana shan tashkil etgan joyim yo'q ham. Hozir pulimga kishi solamadi, o'zlari soldi. Mana turlab olib ketgan. Tash mashinani urganiga ham qaraganinglar yo'q. Mana mana shu video ko'rsatdi. Uzini hormatlamadi. O'zini basharasi. Turlab olib ketgan, so'ragani ham yo'q, so'ragani ham yo'q. Bular hech qaysi yerda bormaysiz. Mana dakam sotaraman. Qani qilib chiqib ketgan. Kecha hozir kelaman. Mana kecha yana. Bizning ishimiz ko'p, bizning ishimiz ko'p. Shunday qilib, hozir. Tiroyishi Qaysam unisi unaqadir. Unisi unaqa, naringiz ko'chib ketdi. Kim bo'lsa ham bitta joyga olib borib qarab tursa bo'ladi, u qamal ketdi. Unisi vaqtida bo'lardi. Meydi. Alkogol bilan joyi. Kech o'mitdi, sinasi tutmasdi. Hech qanaqa futbolmayapti. Chora ko'rmayapti, hech qanaqa chora ko'rmayapti. Kasallangan. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev ko'rishguncha xayr salomat bo'ling, rahmat e'tibor uchun. Bu videoni oxirgacha ko'rganingiz uchun biz jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Boshqa videolarda ham faol qatnashib, o'z izohingizni yozishingiz uchun yonboshda chiqqan ikki videodan biriga bosib, uni ham to'liq ko'rishingizni iltimos qilamiz. Siz Maksimativ kanalida edingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.